qiz bolani raqamini tarqatsangiz uch yilgacha qamoq jazosi yoki <laughs> oltmish sakkiz million so'mgacha jarimaga tortilishingiz <laughs> mumkin demak diqqat qilamiz azizlar <laughs> o'zbekiston respublikasining besh yuz qirq yettinchi sonli qonuniga ko'ra telefon raqam shaxsga doir <laughs> ma'lumot hisoblanadi va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning qirq olti prim ikkinchi moddasiga ko'ra shaxsga doir ma'lumotlarni yig'ish tarqatishga nisbatan javobgarlik belgilangan bo'lib hozirgi kunda bazaviy hisoblash miqdorining yetti baravari ya'ni ikki million uch yuz sakson ming miqdorda jarimaga tortiladi shuningdek agarda siz o'sha qiz bolani raqamini yig'ib tarqatish holatini ma'muriy javobgarlikka tortilgandan so'ng bir yil ichida yana qayta sodir etsangiz to'g'ridan to'g'ri jinoiy javobgarlikka tortilasiz va jinoyat kodeksining bir yuz qirq bir prim ikkinchi moddasiga ko'ra shaxsga doir ma'lumotlarni tarqatish yig'ishga esa oltmish sakkiz million miqdorida jarima uch yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi ko'rsatilgan demak aziz yigitlar qiz bolalarni raqamini ularni ruxsatisiz tarqatmang bekordan bekorga javobgar bo'lib ketishingiz sizga qimmatga tushishi mumkin